Effekt чёткий ekan, lekin aka, nimaga ishlatasiz buni? Qarang, yorug', zo'r, lekin savdo qilasiz. Surxondaryo, Angorga ketadilar. Свет yoqib yuborur endi. Чёткий mi, aka? Ko'ngildagidek. Zo'r, zo'r. Bo'ldi. Aka, ko'ngildagidekmi? Ko'ngildagidek. Ha, do'stim, birinchi marta kelishlari emas, o'tgan safar ham kelgandilar. Xullas, 3 ta mashina ketadi. Mana bu Angorga, Surxondaryo Angorga ketadi, keyingisi Termizga ketadi. Kecha Denovga ketgan edi. Xullas, 3 ta mashina tayyor. Bunisi ham tayyor, 3 ta Labo. Yonboshda qo'shimcha eshigi bor, mana buni ham. Xo'p, bu bizda o'rnamagan, boshqa joyda o'zlari o'rnatib keldilar. Xo'p, bunda ham xuddi shunaqa gabarit chiroqlari bor. Hamma ishlarini qilib berdik. Orqa tomonlarini ham ko'rsat buni ham. Чёткий qilib, ko'ngildagidek. И buni ko'rsat, bu boshqacha bo'ldi, o'zlarining xohishlariga ko'ra. Tashqi tomon chiroqlari ham bor bu yoqda mana. Pol qismlari нержавейка bo'lgan. O'rtoqlar, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Akalar, ko'ngildagidekmi hammasi? Ha? Ko'ngildagidek. Hozir. Bo'ldi. Rahmat.